Bolam, man bularni olib ketgin, biz baribir yemaymiz, xo'p? Uyingdagilarga olib borib choy ichasizlar. Mana bu balishni ham olib olgin. Xo'p, hammasi sanga. Olib ketgin. Keyinchi bolam, mana bunichi olib, sekin ishlatasan yovchiliklaringga, xo'p, asalim. Madinaxon, mana buni qani solib beringchi, qizim uyga olib ketadi. Xo'p, oyijon, lekin ozgina kesib oling, hali bular yemagandilar. Yemasa yemabdi. Yana pishuvligingiz tutdimi sizni? Yo'q. Nuqul qizg'anasiz, o'zi uyingizdan to'rtta non ko'tarib kelasiz. Solib bering tez. Voy, bo'kenaya, yaxshiyam endi Hindistonda kelsam, har doim mana shunaqa qilasiz. Assalomu alaykum, oyijon, yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Keldingizmi? Nima bu? Uydagilar patir berib yuborishuvdi sizga. Voy, tavba. A, to'rtta ham qilib berib yuborishmadimi buni? Ja, uyingizdagilar qurumsoq. Mana qarang, qanaqa kuzataman qizimni. Ko'rasiz o'zingiz ko'zingiz bilan. Hech bir qudalarga yolchimadim de. Chi adashdim boru quda qilganim. Alo, oyi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, qizim, yaxshimisan? Tinchlikmi? Oyi, anaqa kartamga pul tashlab yuboring. Magazinda narsalar ko'ruvdim-da. Ha, pul kerakmi? Ha, xo'p. Bo'pti, bo'pti. Men hozir akangga aytaman, xo'p? Xo'p, rahmat, oyi. Bo'pti, yaxshi o'tirgin bolam. Hozir akangga aytaman. Xo'p. Bo'pti, bo'pti. Menga qara bolam, shunda singlingning kartasiga pul tashlab yubor, nimadirlar ko'rgan ekan, olmoqchi ekan. Kutib o'tiribsan, tez tashlab ber kartasiga. Oyi, man pul tashlab berishdan qochmayman. Qachongacha pul tashlab beramiz unga? Ko'niksa endi erini boriga ham, yo'g'iga ham. Katta yeb, katta ichib o'rganib qoldi. Ertaga bizada ham bo'lmay qolsa, sharoit bo'lmay qolsa qanaqa yashaydi? Oilasi buzilib ketadi, oyi. Hadeb yaxshi gapirib, nima desa yig'lasa, pul tashlab berib o'rgatib o'rmasdan, sabr qilishni ham o'rgating. Voy, oyi, assalomu alaykum. Oyi, men uyga boshqa bormayman, yashamayman men u yerda. Nima san, nima deyapsan? Tinchlikmi? Nima bo'ldi, qizim? E, oyi, men u yerda yashamayman. Yo'qchilik jonimga tegib ketdi. Erimga aytsam hech nima olib bermaydi. Qaynonamga aytsam gapimga e'tibor qilmaydilar. Men zo'rlasam u yerga bormayman, oyi. Bo'ldi, yashamayman boshqa u odam bilan men. O'zim o'rgatib qo'ydim sani mana. To'qchilikka o'rgatib qo'yibman bolama.